Assalomu alaykum, Farg'ona Terak bozor obunachilari. Xudo xolasa, bugun biz ishlarimizni boshlab olganmiz. Arradan chiqqan to'sinlarimizni va yumalaq kurugini to'sinlarimizni, shifrlarimizni narx-navolarni sizlarga eng оптом narxlarda yoritib beramiz. Bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Biz har kuni teraklarimizni обзор qilamiz. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Qumtepa terak bozorida joylashgan. Birinchi arradan chiqqan 7 ga 15, 7 ga 13 to'sinlarimizni narx-navolarni tanishtirib o'tamiz. 7 ga 15, uzuni 4,5 metrli arradan chiqqan to'sinimiz. Sifatlari ko'k terakdan chiqqan, holatlar juda ham zo'r, размер lari ham to'liq. Xudo xolasa, bular narxini 130 ming so'm narxi beramiz. Buni 4 metrlisini 110 ming so'm narxi beramiz, 7 ga 15 ta. Juda ham чётко chiqib yuborgan bular. 7 ga 13lari ham bor bularda. 7 ga 13ini 110 ming so'mdan qilib beramiz. Bular ham ko'k terakdan chiqqan. 4 metrlisini 7 ga 13 ta 90 ming so'm qilib beramiz. To'g'rida keyin 3,5 metrlilari bor, 70 ming, 3 metrlilari 60 ming, 2,5 45 ming so'm, 2 metrlisi 40 ming so'mdan qilib beramiz bularni. Keyin 12 ga 4, 4 metrli chorqirralarimiz bor. Bularni 50 ming so'm qilib beramiz. Murlatligini 40 ming so'm, 3 metrlisini 30 ming, 2,5ini 25 ming so'm, ikkisini 20 ming so'mdan qilib beramiz bularni. Keyin garbil vastalarimiz bor, mana yangi chiqayotganlari ham bor. Terali bo'lganlari ham bor. Bularni 15 ming so'm. 2 metrli shox vastalarni 10 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin 2 metrli lapet vastalar bor. 2 metrli lapet vastalarni kvadratini 17 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xolasa, bular ham zo'r chiqqan. Necha kvadrat desalaring bor. Xudo xolasa, kvadratlari, buyumlarimiz sonlari cheklanmagan miqdorda bor. Biz bor keyin 4 metrli, 3 metrli reykalar 4 ming so'm, kalta reykalar 3 ming so'mdan qilib beramiz. Размер lari 4 ga 4 chiqqan. Keyin 5 metrli стропила larimiz bor, chorqirrolar, ular 70 ming so'm. 4,5 metrli pullat boplarini 50 ming so'mdan qilib beramiz. 12 ga 4 bular ham. Yumalaq to'sinlarimizga navbat. Ko'rib turganlaring 6 metrli yumalaq to'sinlarimiz. Bularni donasini 200 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlar juda ham zo'r chiqqan. Сразу olib borib tashlayverasizlar. Nechta desalaring bor bularda. Mana. 5 metrli baquvvat boy to'sinlarimiz bor. Bularni narxini 190 ming so'mdan qilib beramiz. Ichigacha shunaqa bir xilda baquvvat bo'ladi. Keyin to'g'rida mana 5 metrli quruqlari ham bor. Средний to'sinlarimiz 150 ming so'mdan оптом narxlarda bularni qilib beryapmiz. Qo'l qurug'i bor. Nechta desalar ham bundan ham. Mana yana 6 metrli to'sin. Bular 5 metrli средний to'sinlar, 150 minglik, narigilar quruqlar mana shular. 1,5 metrli средний to'sinimiz bor. Bular narxini 120 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlar juda ham zo'r, qup-quruq bular ham. Сразу olib borib tashlayverasizlar. Xarilarimiz bor. Xarilarimizni metrini 100 ming so'mdan qilib beramiz. 18 ga 18, 20 ga 20 chiqqan xarilarimiz bular. Keyin to'g'rida 4 metrli средний to'sinlarimiz bor. 4 metrli средний to'sinlarimizni 80 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xolasa. Чётко chiqib borgan bular ham, nechta desalar ham bulardan bor. Keyin 3 metrli to'sinimiz bor. 3 metrli to'sinlarimizni 50 ming so'mdan qilib beramiz mana. Juda ham zo'r chiqqan bular ham. 4,5 metrli to'sinimiz 120 mingligi, narigilar 4 metrli to'sin 80 minglik. 3 metrli to'sin yana 50 mingdan 3 metrli to'sinlar. 5 metrli baquvvat to'sin 190 minglikdan bular. 6 metrli to'sinlarimiz mana orqa holatlari. Ha, juda ko'pchilik ichiga uxlab yuborasizlar deydi. Adashasizlar, unaqa bo'lmaydi. Xudo xolasa, подбор qilib berdirganmiz. 200 ming so'mdan mana shu 6 to'sinlarimizni qilib beramiz. 6 metrli sarroblarimiz bor keyin mana to'g'rida 1 2 3 4 nechta desalar ham hammasi 6 metrli sarrob. Bularni 75 ming so'mdan qilib beramiz оптом narxda. Стропила bopini 50 mingdan qilib beramiz ana. Bitta боковой da turibdi, bir 50 tacha bor bunda. 50 ming so'mlik. 5 metrli sarropimiz bor keyin 5 metrli sarropimizni donasini 60 mingdan qilib beramiz bularni. 5 metrli ustun droshka bopi bor. Bularni 30 mingdan qilib beramiz. To'g'rida turibdi mana. Metrli keyin ustun drochkamiz bor. Bularni 18 ming so'mdan qilib beramiz donasini. 4 metrli laykalarimiz bor keyin 4 metrli laykalarimizni 40 ming so'mdan qilib beramiz. 3 metrlilari bor. 3 metrlilarni 25 ming so'm, drochka boplarini 15 ming so'mdan qilib beramiz. Shunaqa sifatli teri mahsulotlar zarur bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ishdan juda ham chiroyli qilib bitkazib beramiz.